Ustakamiz mana o'zi ishlab chiqaradigan ustosidan tunukaga oid hamma yoqni ishlab chiqaradigan оптом idan birinchi qo'lidan albatta ko'raveringlar. Bu nima, slip bukadigan 3:15 lar deyapti, 4 metr, kimga necha razmer kerak bo'lsa tayyorlab beradiganidan. To'g'rimi, usta aka? Aloqaga Birinchi qo'lidan, chiqaveradi. xudo xohlasa. Mana jodularimiz bor bu tomonda, ko'raveringlar. Mana salafanni ham kesadigandan zo'ridan bo'ladi albatta. Mana o ko'rib turgan o mana shu tunuka fond, mana bukadigan apparatlarimiz, xudo xohlasa, mana noldan ustakamizni o'zi tayyorlaydi, ko'raveringlar, xudo xohlasa. Bunimiz Buxoroga, mana Jizzaxgacha ketadigan ishlar. Mana mashinamiz ham tayyor, ko'raveringlar. Bu yoqda Kimga qanaqalari kerak bo'lsa, mana ham bor. bu tomon, mana haytek variantda. Apparatlar. Kimga qanaqalari kerak bo'lsa tayyorlab beraman. Usta, qayerlarga доставка bor? СНГ bo'ylab hamma. Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'iston, hamma Bor, joyga hamma bor yoqqa albatta, bor. xudo xohlasa. Доставка kargolar Mana bor. ustalarimiz, ko'ringlar, qator bo'lib terilib turibdi, xudo xohlasa. Bittadan layk turavering, ekranda raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar, xudo xohlasa, sizlarga aniq bu yoqqa usta birinchi qo'l o'zi ishlab chiqaradigan zo'ridan bo'ladi albatta.